Salom hammaga jigarlar, sizlar bilan yana Bro Bulldrop. Bugun sizlar bilan qanaqa qilib Bulldrop saytida tekin promokodlar olishni o'rganaman. Bu uchun biza Bulldrop promokod deb yozasizlar. Har kuni tekin keys beradi. Shu hozir man sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan saytim. Va sizlar har kuni o'zlari uchun tekin keys olishlaringiz mumkin kanallarga qarab o'tirmasdan. Jigarlar, u uchun promokod promo Bulldrop yozasizlar va bu yerda mana bunaqa joy bor. Mana shu yerga kirasizlarda, uchun mana bunaqa tekin keyslar tashlaydida, mana HBR 45R ana shunaqa keyslar tashlaydi, har kun tashlanadi. Har kun tashlanadi, mana ko'rib turibsizlar, har kun tashlanadi, ikkita, uchta har xil keys bor. Mana ichida 19lik ham bor, 99lik ham bor, 199lik ham bor. Man kanalga tashlagan paytim olgandi bolalar. Xullas, mana shu yerdan sizlar tekin promokod olishinglar mumkin. Jigarlar, keyin videoga yaxshilab bomba like bilan kommentariy qilsangizlar, man kommentda ikkita 63 o'ynab yuboraman. Va bu safargi chiqargan video bu Bulldrop bilan qanaqa qilib hamkorlik olish videosi bo'ladi, jigarlar. Max поддержка qilib likelarni bomba qilinglar. Komment yozinglar va 63 yutinglar, jigarlar. Hammaga xayr. Hozir man sizlarga Telegram kanalimni ko'rsataman. O'sha yerdan ham tekin promokodlar olishinglar mumkin. Xullas, jigarlar, Telegramga kirasizlar va Bro Bulldrop kuchukcha Bro pastki Bulldrop yozasizlar. Mani kanalim kelib chiqadi, 535 ta obunachi. Jigarlar, подписка bosib qo'yinglar. Shu videoni oxirida man shu video o'zidanoq 600 ta obunachi bo'lishim kerak. Hammaga xayr, sog' bo'linglar. Komment yozib 63 yutinglar. Hammaga xayr.